Erka qizning qo'lidek mayin. Siypalab shivirlar quloqlarimga, nozlanib tovlanib kun o'tgan sayin erkalab yuz suykar yonoqlarimga. Qishning oyog'inda qolmadi mador. Dalalar maftunkor, qirlar maftunkor. Bezanib zumradga suluvim bahori kirib kelar mening qishloqlarimga. Navdalardan kelar ko'klamning isi, ko'katlarda ajib tarovat hisi, yuzunda kulbadan Navro'zning izi biram zavq beradi dimoqlarimga. Bahor sovg'asiga ko'milar o'ng so'l. Hali zamon kuylab yuborar bulbul, daraxtlar poyimga sochar oppoq gul, olay deyman terib quchoqlarimga. Assalomu alaykum, bahor shabadalarining ilk iforlari esayotgan qutlug' ayyomlarda ikkalasining sevgilarining bayrami kuniga Alisher aka Bobojonov bunyod qilib, elning, yurtning yaxshi kunlarga topshirgan katta bir versal deb nom olmish muhtasham saroylarda ezgu niyatlar, beg'ubor tilaklar bilan to'ldirib, toshtirib o'tirgan hurmatli mehmonlar, qadrdon insonlar, xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasonatlar bo'lsin. Hurmatli Zokirjon akamizga, Sayyoraxon onalarimizga muborak bo'lsin bu to'ylar, qutlug' ayyomlar. Ularning hamma og'a inilarni, o'g'il qizlarni shunday to'ylar, shunday qutlug' ayyomlar muborak bo'lsin.